bir voqeani eslagim keldi. Mana Chorsudan chiqqanda Ko'kaldosh madrasasining yonida masjid bor-a. Hoji Ahrivali hazratlari qurdirgan masjid. 500 yillik. 500 yillik masjid. O'sha Hoji Ahrivali hazratlarini Xudo rahmatiga olsin, Anvar qori ko'p yaxshi eslardi. Bu kishi bilasizlar, savdogar bo'lgan, fermer bo'lgan, ahli ilm bo'lgan. Juda ajoyib bir karomatlar zohir vali zot bo'lganlar. Shu kishi dehqonchilik qilgan. Necha ming gektarlab yerlari bo'lgan. Toshkentda, Samarqandda, Qashqadaryo tomonlarda. Juda katta himmati baland boy odam bo'lganda. Bu paytda markaz Samarqand bo'lgan. Adashmay ketgan bo'lsam Shohruh Mirzo davri keladi, to'g'ri keladi. Toshkentga sog'liqchilar kelgan paytda bir necha yilligini yonidan to'lab olgan butun bosh viloyatni kirib. O'sha himmati baland insonni hayotidan bir zo'r voqea bor. Bu kishi dehqonchilik qilar ekanda, yonida boshqa fermerlar dehqonchilik qilar ekan. Hosilni yig'ib olish kelganda bu kishiniki bir 2-3 barobar, kerak bo'lsa 10 barobarlab ko'proq hosil berar ekan. Har yil shunaqa bo'lavergandan keyin boshqa fermerlar kelib oxir so'rabdi. Hazrat, urug'ni bitta joydan olamiz debdi. Yerimiz bir xil debdi. Bir xil suv ichadi, quyosh ham bir xil nur sochsa, nimaga endi sizniki ko'p chiqaveradi, bizniki kam chiqadi? Deb so'raganda aytgan ekanki, chunki men urug'ni yerga qadashdan oldin, ekinni yerga ekishdan avval Alloh taologa va'da beraman degan ekan. Ahdlashaman degan ekan. Ey Allohim, agar shu yil hosil zo'r bo'lsa, ushrini beraman deb. Ushr degani ko'pchilik biladi, lekin 10dan 1 degani ashrun degan so'z olingan. Shu butun boshli ehsonni 10dan 1ni ehson qilaman deb va'da berar ekan-da. O'shani hisobiga u kishi beradigan 10dan 1 o'zi mana ularning umumiy hosiliga to'g'ri kelib qolar ekan. Men nimaga bu voqeadan boshlayapman suhbatni? Sababi ko'pchilikni xatosi pul topishga qiziqadi. Obyekt pul topish bo'lib qoladi. Obyektni pul topishdan yoki o'sha ekinni ko'p olishdan emas, oddiy fermerlarga o'xshab, bu kishiga o'xshab yaxshilik qilishga qaratish kerak. Biznes qachon foydaga kiradi desa, biznes boshlashdan oldin foydaga kiradi deyish kerak. Biznes boshlashdan avval foydaga kirishdan ham avval miyangizda niyatingiz qanaqa bo'lsa, qalbingizda o'tkazgan ichki kechinmalar bo'ladi-ku. Shunga qarab bo'ladi-da. O'shani boshida to'g'rilab olish kerak ekan. Hali innamal amal bin niyyat degan gap bor. Insonni amallari, niyatlari ko'radi degan. Beriladigan savoblari amalga beriladigan savoblar niyatiga ko'ra bo'ladi-da. Xuddi shunaqa o'tgan safar bir aytdim. Fuzayl ibn Iyoz rahmatullohi alayhi haqida. Kelmaganlar bo'lsa eshitib olsin, yaxshi gap bo'lgan. Arafotda turgan payti hojilarga qarab aytdi dedi. Ey hojilar jamoasi dedi. Agar biz hozir bitta boyning uyiga borib biror narsa so'rasak dedi. Beradimi dedi. Keyin bitta hoji turadi. Agar mart bo'lsa beradi dedi. Jo'mart odam bo'lsa beradi dedi. O'zbek tilida jo'mart degan so'z bor, ko'pchilik eshitganmi yo'q? Bu kishi haqida, jo'martlik haqida alohida kitob ham yozilgan. Husayn Voiz Koshfi degan odam yozgan. Jo'martlik himmatni baland tutish deganida. Jo'martlik sahiylik degan, jo'martlik shu jamiyatga maksimal foyda keltirish degan xullas. Jo'mart bo'lsa, mart bo'lsa beradi dedi. Keyin Huzayl ibn Niyoz xursand bo'lib yuzlari yorishib ketib duo qilgan ekan deyishadi. Ey Allohim, bitta bandang jo'mart bo'lsa o'zini bisotdagi narsani berar ekan, sen jo'martlarni sultonisan dedi. Sen mardlarni robbisisan dedi. Senda mana shu hojilar bilan shu shu narsalarni so'raymiz deb dunyo oxiratiga foyda keltiradi, ko'p yaxshi narsalarni so'ragan ekan o'sha payt. Bu ikkita insight bo'lsinki bizga hayotda real ishlaydigan instrumentlar bo'ladi-da, endi ko'zimizga juda real ishlaydigan bo'lib ko'rinadi. Va o'sha siz bilgan har qanday qonuniyatlarni buzib tashlaydigan
Sverhesis ne diyeceğim? Ancak tepara kanuniyatlar bo'ladi. Ana shu narsa kecha aytganimiz mikro olam, makro olam dedik-ku. Biz ko'proq mana atrofimizni o'rab turgan olamimiz sag'ir deyishadi. Kichkina olamga fokus ko'p qaratmasdan olam kabir o'sha ichki olamga duhovniy o'sha o'zgarishdan boshlasak, keyin birimiz 2, birimiz 10, birimiz 70, birimiz 700 bo'lib boshlar ekanda. Anom surasida keladi. 59-chi oyat adashmasam o'sha. Tahminan tarjimasi ko'pchilik eshitgan u ma'noni. Ya'ni daraxtdan bitta barg, bir dona barg ham yerga tushsa uni biladi va uni iznisiz tushmaydi-da. Raz o'sha bitta barg oddiy daraxtdan turib yerga uzilishi uni izni bilan bo'ladigan bo'lsa, sizdek katta bir odamga rizq kelishi hammasi undan bo'ladi-da. Biz onu koyup başka yerlerde köp kıdırganımız için fail köp bu kalışı mümkün. Şimdi kim kandı için adı bilmedi mi? Lekin şark, şark buluşu, sivilizasyon, sivilizasyon buluşu, şu Kudaya bugün iş anıcı sebepçi bugün. Geçen Dırşat degen yigit dostumuz, şagırtımız yakışık hep yapır kaldı. Özbek adabiyatı nimaga jahon adabiyatiga chiqolmayapti degan. Jahonda eng tanilgan adabiyotlarni oladigan bo'lsak, shu Goethe'ni, boshqani, boshqa va hokazo hammasini oladigan bo'lsak, Dostoyevskiyni oling, Tolstoyni oling, boshqa-boshqalarni olsangiz, o'zbek adabiyoti oxirgi 100 yilda, 170 yil deylik, 150 yil deymizmi? Ozgina ateizm ruhida sug'orilib qoldi-da, faqat shu kitoblar maishiy hali bordi keldi, oldi qochdi, atrofida aylanib qoldi, deyapti. Chetelda adabiyotlari mumtoz bo'lib ketishiga sabab ularda ilohiyot saqlanib qoldi deyapti. Akrom Malik degan akamiz, qadirdonimiz aytdi deb aytayaptiki, o'sha o'zbek adabiyotiga qachon o'sha ruh qaytib kelsa, ilohiyot qaytib kelsa, keyin yana jahon adabiyotiga chiqamiz deb. Bu bitta adabiyotga tegishli narsa emas. Bu siz bilan bizni hayotimizga ham tegishli narsada. Ali, agar men so'zlarda adashmayotgan bo'lsam, bir ajoyib bayt bor edi. Zindagi omad baroyi bandagi, zindagi bebandagi sharmandagi deyisharmidi? Hayot agar bandalik bilan bo'lsa, hayot agar bebandalik bilan bo'lsa, sharmandalik deb aytishadi. O'shaning uchun ishni nimadan boshlash kerak deb ko'pchilik savol berishadi. Ishni birinchi o'zlikni topib olishdan boshlash kerak-da. Siz kimsiz? Nimaga erkak bo'lib yaraldingiz? Nimaga bu zamonda yaraldingiz? Nimaga ayni O'zbekistonda tug'ildingiz? Savol ko'p berish kerak odam o'ziga. Iloj bo'lsa har kuni berish kerak. Har kuni berish kerak. Shunday gaplar. Hozircha. Ustoz, siz nima deysiz? Rahmat.